Endi navbatdagi mavzu qahramoni desak bo'ladi, deputat. Ma'lumotlarga qaraganda u tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullangan, lekin u bo'lgan, bu bo'lgan, unga tazyiqlar bo'lgan deyilyapti o'zi tomonidan. Va nihoyat qamoqdan ozod qilindi, oqlandi. Bu yerdan 14 ta. Umumiy hisobda 60 bitta. Jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent shahar sudi vakili sanab o'tgan raqamlar uning kun davomida ko'rib chiqish kerak bo'lgan sud ishlari. Sulaymonov Olimjon akaning oqlanishi esa ro'yxatdan 5-chi o'rinda band qilgan. Olimjon aka aslida tadbirkor bo'lib ishlaydi. Qonuniy tekshirishlar oqibatida Sulaymonov Olimjon akaga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atilib, aybli deb topilgan. Jinoyat ishi ochilgunga qadar esa tadbirkorga tahdidlar ham bo'lgandi. Mani hududimga, uyimga 3 ta anaqa departament kelib, mashinada bosib olib ketishdi. Hech qanaqa asossiz. Olimjon Sulaymonovning tadbirkorligi bir vaqtning o'zida majburan to'xtatiladi. O'sha paytda 2 ta firmamda pul bor edi, 4 ta firma edi, bekitib qo'yishdi. Maqsad o'sha paytda tamagirlik edi. Ichkariga olib kirib, o'sha qizlaringni undoq qilamiz, bundoq qilamiz deb hamma taqiqqa, hech narsaga bo'ysunmadim. Men aytdim, davlatimizga byudjetga pul to'layapman, mahalliy ishlab chiqarish qilyapman, eksport qilyapman. Men prezidentimga ishonaman. Tarozining pallasida adolat emas, nohaqlik ayblovining toshi og'ir keldi. Menga asossiz prokuraturaga menga tamagirlik qilyapti desam, tuhmat qo'yishyapti. Yolg'on ko'rgazma deyapti. I 168 shotimda 203 million turib turib, men 168 millionman to'layapman. 2017 yil 13 fevralda, 14 fevral, 15 fevralda sudga bu yoqqa ham keldim, u yoqqa ham keldim. Sudga kelmadi deb 2-chi etajga chiqqandan keyin shartta qo'limga narishini taqib, shartta olib ketdi. 2017 yil 13 fevralda 3 yil 6 oy etib tayinlangan qamoq jazosiga yaqinlari ko'nika olmagandi. Mani onam o'lib ketdi. Qizlarim boshini ko'tara olmadi. Bolalarim och qolib ketgani uchun men yig'lab o'sha bolalarimdan xat kelardi. Shunda hech narsaga qaramay shu xatni o'g'limdan kelgan xatni o'pib yonimdagilar aytadi: "Doda, narsa yo'g'iribdi, yeyinsa yo'q, menga mashina kerak. Bolalarimdan izvesti kelyapti, menga xabar kelyapti, boshqa narsa kerak emas." Endi onam buni ko'tara olmadi. Prezidentimizga ming rahmat, obro' e'tiborim hamma narsam qaytdi, mana sudga ham aytdim. O'zbekiston Sudga jinoyat protsessual kodeksining 83 moddasi 1-2 qismlariga asosan bekor qilinsin. Va Sulaymonov olim oqlansin. Oqlovning bo'layotgani, oqlov hukmlarining ko'paygani va nohaq mana shunday vaqtni panjara ortida o'tkazilayotganlarning ozodlikka chiqayotganini nafaqat bizning ham yurtlar, balki xorijdan turib O'zbekistonni diqqat bilan kuzatayotgan ekspertlar ham yaxshi baholashayotganini eslatib o'tishimiz kerak shu o'rinda ham. Va lekin maktab o'quvchilariga pulga o'ch bo'lmaydi deb kattalar ko'p aytishadi, ammo maktabda ham, bolalar tarbiyasida ham bolalarga pul topishni to'g'ri yo'l bilan pul topishni o'rgatish shart. Moddiy ma'naviy hayotni teng uyg'unlashtirgan holda. Albatta. Pul bo'lmasa kitob xarid qilish muammo, kitob o'qimasa ma'naviyatda nuqsonlar yuzaga kelish mumkin. Xullas, chambarchas bir-biriga bog'langan tizimni ayro qilib bo'lmaydi. Shuning uchun ham markaziy studiya ijodkorlari, markazda ko'rsatuv ijodkorlari o'z mehnati bilan halol pul topib, yutuqlarga erishayotganlarni mana deb olib chiqyapti. Koshki ana shularni ko'rib ruhlansa yoshlar. Albatta, masalan, navbatdagi mavzuyimiz qahramon ham ko'pchilikka yaxshi bir namuna bo'lishi, o'rnak bo'lishi mumkin. 10 million so'm bilan boshlangan biznesning bugungi kundagi qamrovi qanday degan savolga muxbirimiz javob beradi. Stanoklarimiz yo'q bo'lgan, ishchi kuchi juda kam bo'lgan. Mijozlar bazasi deyarli bo'lmagan. Toma-toma ko'l bo'lur deydi. Hozir kecha kunduzda sexlarda hamma sharoitlar mavjud. Ya'ni mebel detallarini kesish, mebel mahsulotlarini yig'ish jarayonini ko'rsanglar bo'ladi. 4 yil oldin mebel ishlab chiqarish maqsadida ijaraga olingan korxona bugunga kelib kerakli jihozlar bilan to'lgan. 10 million so'mdan boshlaganmiz. Korxonada turgan stanoklarning narxi o'rta hisobda 300 millionga yaqin mablag' topdi, buni sarf qildi. Mijoz tomonidan berilgan buyurtma 10 kun ichida tayyor bo'ladi. Yetkazib hamda o'rnatib berish xizmati ham tadbirkorning zimmasida. Dizaynerlarimiz tomonidan o'tirib hisob-kitobi qilingandan keyin, yig'ilishidan to borib mijozni uyiga o'rnatib berilgungacha hamma xizmatlarni bizga tomonidan ko'rsatildi. Tadbirkor qarindoshlarini xursand qilishni ham uddalaydi. Yaqinlarining xonadonlariga ham aynan o'zining mahsulotlarini ilinadi. O'zimning uyimda ham o'zimning mahsulotlarimdan foydalanamiz. Aka-uka, qarindosh-urug'lar ham
ushalagan mebel tayyorlab berganmiz, lekin sifati bo'yicha e'tiroz bo'lgani yo'q, ilohim bo'lmasin ham. Hozirgi kunda Yodgoraga 25 nafar kishini ish bilan ta'minlagan. Tadbirkor bu ko'rsatkichni yana ko'paytirmoqchi. 15 kun sinov muddati bilan ishga qabul qilamiz. Ishga qabul qilganda uni ish jarayonini ko'rib, sinov muddatidan o'tgandan keyin 1 million 800 mingdan 2,5 milliongacha agar u haqiqatda ishchi mutaxassis darajasiga yetsa, undan yuqori oyliklar ham to'lanadi. Bugun kunning qanday ekanini ommaviy axborot vositalari orqali ko'pchilik bildi. 3-dekabr Butunjahon nogironligi bo'lgan shaxslar kuni va ularning bayram qilayotganini ko'rib, barchaning kayfiyatida xursandchilik bor. Shu o'rinda eslatib o'tmoqchimiz, butun dunyo bo'ylab 1 milliarddan ortiq insonda u yoki bu turdagi nogironlik holati kuzatiladi. Har 7 kishining bittasida deganim, 100 milliondan ortig'i bolalar va ular bugun O'zbekistonda qanday yashayapti degan savolga bizda javoblar bor. Albatta, eng asosiysi, ahamiyatlisi ularning orasida ko'pchilikka namuna qilib ko'rsatsa arziydiganlari juda ko'p. Ana shunday hamyurtlarimiz bilan bugun markaz studiyada sizlarni tanishtirmoqchimiz. Ulardan biri Navoiy viloyatida istiqomat qiluvchi 12 yoshli qizaloq uyda ta'lim oladi, ammo uning o'zini sevgan mashg'ulot bo'yicha shogirdlari bor. Chaman bachalardan o'zimni olib qochmayman, tushuna aytay. O'zim erkin, emin erkin. Nogironlar aravachasida yurganlar bor, ko'zini ko'rmaydigan bolalar bor, gapira olmaydigan, eshita olmaydigan bolalar bor. Xudoga shukr, nima shu xasaga suyanib bo'lsam, men yura olaman. 12 yoshli Iroda 3-chi sinfligidanoq to'qishni o'rgangan. Bu qo'l mehnati bilan yaralgan buyumlar orasida qadrlisi ham bor. 3-chi sinfimda birdan kichkina edim, o'sha payt bu ne qilinib kelib olinadi. Olda ko'piladi, keyin shapkam. Kichik biznes evaziga yig'ilgan 40 ming so'm pul o'ziga radio magnitofon olish uchun sarflangan. Lekin pul yig'ib, narsalar sotib olaman-da ko'proq. O'sha yiqqan pullarim kolonka oldim o'zimga, radiolik. Kolonka 100 ming dedilar, 70 mingga oldim, ayaman pul qo'shdilar. Pastda 30 ming, 40 ming ishladim to'g'ridan. Uy ta'limida o'qiyotgan Iroda kundaligida faqat 5 baho bo'lishi uchun harakat qiladi. Alova xolaga o'xshashni ko'proq qilaman-da, yaxshi ishlab, yaxshi o'qib bo'lgandan so'ng ayam hajga olib borishdi. Orzu qilaman. Ajona bo'ladi. Orzu bo'lib qoladimi bu? Yo'q. Albatta qilaman o'sha ishni. Irodaning shogirdlari ham bor. Ko'p qizlarga o'rgatdim. Shogirdim deyman-da, masalan, ayamga ham o'rgataman ba'zi paytlar ayajonimga. Qahramonimiz 4 marotaba murakkab operatsiyani boshdan kechirgan. Keyin shu yoshligidan davolatib borib, operatsiya taxlab bordikda 4 marta hozirgacha 4 marta operatsiya qildirdi. Noutbukim bo'lish orzu qilaman deyman. U orzu qilayotgan planshet va noutbuk yangicha to'qish usullarini o'rganish uchun kerak. Aizad Rasulova, Shahobiddin Sayfiddinov, Navoiydan. Menimcha ko'pchilik ushbu lavhani ko'rib xuddi bizda reaksiya bildirayotgan bo'lishi mumkin. Zo'r gapirar ekan, qiz erkin ekan, pozitiv ekan deb o'tiribmiz. Albatta. Va ularning hayotdan maqsadi borligi uchun ham xursand. Ayrim nolib bizga kim qilib beradi, eplay olmayapman, yashash qiyin bo'lib ketyapti deyotganlar uchun bular eng yaxshi o'rnak. Shuningdek, o'rnak qilib sportchilar orasida paralimpiya chempionlarini ham ko'pchilikka namuna sifatida aytsa bo'ladi. Sport yo'nalishida faoliyat yurituvchi hamkasbimiz Hilola Isoqov ularning bir guruh bilan suhbatlashdi va ular bilan bog'liq yangiliklarni bizga taqdim etmoqchi. Hilola, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. 3-dekabr xalqaro nogironlar kuni. Nogiron so'zini eshitganda tasavvurimizga birovning yordamiga muhtoj, jismoniy kamchiliklari bor insonlar keladi. Lekin bugun Paralimpiya assotsiatsiyasining sportchilari hech kimdan kam emas, hatto qaysidir jihatlari bilan ustunroq ekanligini isbotlab qo'ydi. Sport bu insonlarni tushkunlikdan chiqardi, dedi Paralimpiya assotsiatsiyasi vakili. Sportga kelgan paytdagi birinchi davrdagi ruhiy tushkun kayfiyatida umuman asar ham qolmagan. Imkoniyati cheklangan yoshlar, siz hech kimdan kam emassiz, dedi ikkita protezda sahna markaziga chiqib raqsga tushgan tengdoshimiz. Imkoniyati cheklangan yoshlarimiz, bir narsani bilinglar, hech qachon sizlar hech kimdan kam emassizlar va sizlarga har doim pozitiv bo'lish uchun, bizga motivatsiya berish uchun va ulardan motivatsiya olish uchun qo'limizdan kelganicha harakat qilmoqdamiz. Yana bir jajji muxlisimiz esa Londonda jurnalistikaga o'qiyman deya orzusi bilan bo'lishdi. Iroda, sizni orzuingiz nima? Zo'r jurnalist bo'lish. Jurnalistika maktabida o'qidim. Ha, o'qidingizmi? Xudo xolasa
birinci radio keyin Angliyada jurnalistlikka, keyin O'zbekistonga. Yo'q, Angliyadami? Orzularingiz hammasiga erishish nasib etsa, O'zbekistonga kelib, qaysi kanalda ishlaysiz, sir bo'lmasa? Bilmadim, ko'ramiz. MyFab telekanalda sizni albatta kutamiz, chunki bizning telekanal doim yoshlarni qo'llab-quvvatlaydi. Rahmat katta. Sportchilarimizni qutlagani estrada vakillari ham jam bo'ldi. Yulduz Ismonova o'z repertuarida hech kimni e'tiborsiz qoldirmadi. Sport kuchimiz bilan mehnat qilib, O'zbekistonimizga qaytamiz degan inson bo'lishga harakat qilishimiz kerak albatta. Sizga omad tilaymiz. Rahmat. Imkoniyati cheklangan bo'lsa ham, Xudoga shukr qilaman, harakat qilaman har doim. O'z ustimda ishlayman. Bu insonlar oramizda, lekin ularni ba'zida ko'rmay qolamiz. Imkoniyati cheklangan insonlar haqida faqat 3-dekabrda emas, balki har kuni eslab, hech bo'lmasa yonidan o'tayotib, shunchaki jilmayib qo'ysak, mana shu biz bera olgan eng katta yordam bo'ladi. Bayramingiz muborak. Nogironligi bo'lgan shaxslar jamiyatda qanday yashayapti? 100 ming so'mlik pulni qo'lingizga olsangiz, kupyurada ko'zi ojizlarning sezishi mumkin bo'lgan belgilar joylashtirilgan. Ayrim manzillarda liftlarning maxsus tugmachalarida ham ana shunday Brail alifbolaridagi yozuvlar bor. Ko'p manzillarda avtobuslar mana shunday panduslar bilan jihozlangan. Ba'zi paytlarda panduslarni ochib berishmasa-da, lekin talab qilsa, u ham asta-sekinlik bilan yo'lga tushadi. Va shu o'rinda aytib o'tmoqchimiz, ko'pchilik Otto, ya'ni to'lov kartasini, jamoat transportlariga to'lov kartasini tekinga olayotgandi, 5000 so'm evaziga va pul ana shu karta hisobiga o'tkazilayotgandi. 1-dekabrdan boshlab aksiya tugadi. Endi kartalarni siz 15 ming so'm evaziga olasiz. Tosh shahar transakt aksiyadorlik jamiyati bu haqda xabar berdi. 10 ming so'm karta puli, 5 ming so'm esa hisobga tushadigan mablag'.